topishmoqli qirq hadis ummatimdan kim qirq hadisni odamlarga o'rgatish uchun yodlasa men qiyomat kuni unga shafoatchi va guvoh bo'laman hadis sharif assalomu alaykum aziz do'stlarim sizlarga qirq hadisdan tuzilgan savollarni taqdim etaman o'n beshinchi hadis sizlardan birortangiz aksirsa nima desin eshitgan kishi nima desa u ham yaxtikumulloh va yuslihu balakum desin juda soz alhamdulillah yarhamukalloh